everest biz intilayotgan ilm cho'qqisi maqsadimiz ana shu cho'qqi sari odimlayotgan ilm egalarini kashf etishga qaratilgan assalomu alaykum har bir insonni yoshligidan o'zi orzu havas qilgan kasbi bo'ladi shuningdek o'zini havas qilgan insonlari ko'meri bo'ladi masalan kimdir bugun insoniyatni marsga ko'chirayotgan ilon maskka o'xshashni havas qilsa yana kimlardir butun uh, dunyoni fan texnologiyani o'zgartirib yuborgan stiv jobs yoki bill, bill geyts kabi odamlarga o'xshashni havas qiladi to'g'ri inson qilgan ishni inson qila oladi buning uchun mehnat bilim talab etilishini ham hamma biladi ammo nima uchun bizni yurtimizda ana shunday buyuk insonlar yoshlar yetishib chiqmayapti bunga biz sababchimizmi yoki ularga yetarlicha ta'lim bera olmayapmizmi bizning bugungi suhbatimiz aynan ana shu mavzu atrofida bo'ladi mehmonimiz hali yosh bo'lishiga qaramasdan katta loyihalarni boshlagan najot ta'lim o'quv markazi asoschisi shuningdek osmondagi bolalar loyihasi muallifi temurbek athamov bo'ladilar assalomu alaykum assalom aka Timurbek athamov farg'ona viloyati quva tumanida tavallud topgan tumandagi 8 umumiy o'rta ta'lim maktabini urganch shahridagi faxriddin Arrozi nomidagi o'rta maxsus islom bilim yurtini hamda toshkent shahridagi imom buxoriy nomidagi toshkent islom institutini tugatgan toshkent shahridagi zamonaviy kasblarga ixtisoslashgan najot ta'lim markazi asoschisi youtubedagi osmondagi bolalar loyihasi muallifi shuningdek dasturiy mahsulotlar ishlab chiqarishga ixtisoslashgan abutex kompaniyasi va zamonaviy kasb egalarini ish bandligiga ko'maklashuvchi jobs kompaniyasi asoschisi temurbek athamov shuhrat medali sovrindori tahsin ikki ming yigirma bir mukofoti sohibidir temurbek men ushbu suhbatga tayyorlanishdan avval sizni suhbatlaringizni ko'rib chiqdim intervyularingizni ko'rib chiqdim faoliyatingiz bilan tanishib siz tanlagan yo'lni o'rganishga harakat qildimda qilayotgan o'sha ishlaringizni har birini maqsadida ta'lim yotadida mana birinchi savolim shundayki siz aynan ta'lim yo'nalishida o'quv markazi ochdingizda o'zi aynan mana shu o'quv markazini ochish g'oyasi qanday paydo bo'lgan nima sizga sabab bo'lgan aynan mana shu ta'lim sohasini rivojlantirish uchun komiljon aka bundan avval o'ziz aytib o'tdingiz ya'ni ko'p loyihalar ta'limga qaratilgan haqiqatdan juda ko'p loyihalarimiz ta'lim hamda mafkuraga qaratilgan jamiyatda ba'zi bir muammolar bor buni faqatgina vaqt hal qiladi ya'ni qanaqa qilib vaqt hal qiladi desa yangi avlodgina tug'ilishi mumkin bo'lgan ba'zi bir narsalar bor bugungi kundagi muammolarimizni ham yechimini men shunaqa deb bilaman osmondagi bolalardan ham maqsad shu edi ya'ni bugun kamchiliklarimizni xatolarimizni muvaffaqiyatsiz o'rinlarimiz muvaffaqiyatli joylarimizni bilgan avlod shakllansin va ertaga biz hal qilolmayotgan muammoni ular hal qilsin hmm. maqsad shu edi ya'ni shu auditoriyaga shu xabar yuborilishi kerak biz shunaqailib maqsad qo'yganmiz va aynan bugun jamiyatda boshqa bir o'zini bir faoliyat turi bilan yoki erishgan yutug'i bilan unday qilish mumkin bo'lgan odamlarni olib chiqqandik men biznesmen degan ta'rif berisa yo'q <laughs> men biznesmen emasman deyman men shunchaki o'zimni yaxshi ko'radigan <laughs> ishlarni qiladigan odamman undan keladigan foyda yoki boshqa bir narsa men uchun qiziq emas men uchun o'sha ishni yurishligi va o'shandan kelayotgan rohat men uchun rostdan qiziq ya'ni bitta odam mobodo agar najot ta'limini bitirgan bolani ota onasi telefon qilib rahmat shunaqa farzandim bugun mana birinchi oyligini olib kelib berdi bizga deganda u boshqacha bir <laughs> rohat <laughs> bo'ladi ya'ni buni faqat his qilib ko'rgan odam tushunadi itga qiziqish umuman ta'lim sohasiga qiziqish menda maktabdan boshlangan qachon agar informatikadan olimpiadada bo'lsa men yugurib borardim maktabda u payt kompyuter yo'q edi maktabimizda quvani markaziga sakkiz kilometr nariga borib yo mashinada taksida borib shunaqa o'qirdik oltinchi sinfda yettinchi sinfda kompyuterda o'qidim qiziqdim shu sohaga borib maktabga borib turib agar matn terish men uchun havasli <chat tuo city> narsa edida kompyuterga <imim mo> chunki qiladigan <language> ishi yo'qda umuman <sm> kompyuterni u payta dasturlash haqida o'ylash muammo chunki <Clagelli> maktabda kompyuter yo'q uyda kelib o'rganay desam uyda kompyuter yo'q faqat markazga boraman kompyuterd yozib ko'raman keyin maktabdan iltimos qilardim bir ish yo'qmihaii umumiy sizlarga yordam beray deb chunki yozish shunchaki odamga lazzat berardia kompyuterd ishlayapman o'rganyapman degan narsa berardi o'rtada u yerda qo'shimcha tarzda dasturlashni o'rgandim chunki g'oyalarim bor edi g'oyalarni amalga oshirish uchun o'rganish kerak deb hisoblardim boshida keyin o'rganganimdan keyin tushundimki men o'z g'oyamni bitta o'zim amalga oshira olmas ekanman men me. hmm. me front end o'rgansam bekn mutaxassis kerak ekan yoki mobil dev developer kerak ekan proyekt menejer kerak ekan bu narsalarni sekin tushunganimdan keyin jamoa qildim toshkentda ikki ming o'n beshinchi yili biz tahlil burro degan dasturlar chiqardik ya'ni arab tilini o'rganishga ingliz tilini o'rganishga qaratilganchun telefonlar uchun ha telefonlar uchun bo'ldi bu qiziqishi doim ortib boraverdi ya'ni umuman men men uchun ko'proq rivojlanish yangilikka intilish mafkura fikrni o'zgartirish ya'ni yaxshilikka albatta yaxshilikka o'zgartirish men uchun zavqli tuyg'ular va it bugungi kelajakni asosiy figurasi deb bildim nima uchun deyilganda hozir e'tibor <laughs> bersangiz butun dunyoda gigant kompaniyalar bir minutga o'chib qolsa nima bo'ladi degan savolni beraman ko'pincha mobodo google bir minutga o'chib qolsa nima bo'ladi to'xtaydi hamma joy ha to'xtaydi hamma juda ko'p narsa to'xtaydi iloji yo'q demak shunaqa bir zamonda qaysidir ijtimoiy tarmoq bilan yoki o'sha eng katta gigant it kompaniyalar bilan hisoblashishga majbursiz dunyoni eng katta gigant kompaniyalarini qarasangiz o'ntaligida on eng ko'pida baribir it turadi ayniqsa karantin bu narsaga rivojini yana kengaytirib berdi deb hisoblayman o'qishni bitirayotganimizda men uchun eng qadrli narsa bu ta'lim va ayt edi najot ta'lim shularni bog'lab bergan bir narsa ya'ni najot ta'limda men o'zim istagan narsaga erisha oldim ta'lim beramiz va aynan nima desa aytidan raqobatdan qo'rqmadingizmi mana bugun hamma joyga o'quv markazlari bor toshkent shahrida ham o'sha mutaxassislik kuchli tayyorlaydigan o'quv markazlari bor keyin litseylar bor maxsus fanlar yo'nalishi bo'yicha o'qitadigan ular bilan bir raqobat bo'lishdan cho'chimadingizmi yo'q men raqobat men o'ta boshqacha qaraydigan odamman umuman avvalo risq masalasi ya'ni unga qarashim hech kim birovni rizqini tortib ololmaydi men harakat qilsa ham yonib kuysa ham kechasi uxlamaydimi kerak bo'lsa hech qachon u narsa bo'lmaydi u o'ylamasin ya'ni va bilsinki ikkinchi tomon raqobat qilib uni rizqini olib olmaydi siz birovga o'zingizni ham olmaysiz u siz siz birovnikini olib qo'ya olmaysiz ham shunaqa narsa aslida agar raqobat degan tuyg'uni biz o'zgartirganimizda edi boshqacha bo'lardi hayot biz raqobat deganda menga bo'lsin unga bo'lmasin deymizda de. vaholanki menga bu sohadagi va turdosh sohadagi odamlarni rivojlanishiga zarracha qalbimga biro narsa olib kelmaydi men raqobat deganda nimani tushunaman aytaymi raqobat deganda google yoki facebookka o'xshagan birorta kompaniyani bizni bitiruvchi tayyorlasaki umuman shuni raqobat desakda lekin meni mingta bola o'qitishim yana kimnidir mingta bola o'qitishiga bu raqobat emas samimiy biz hozirda raqobatga qanaqa qaraymiz aytaymi ikkita mahallada ikkita yonma yon do'kon ochilib qolsa bir birini faqat arzonlikka harakat qilishadi ya'ni bo'lsa sindirsa bir birini raqobat deganda agar aytaman agar siz raqobat deganda kimnidir sinishini va o'ziz rivojlanishi haqida o'ylayotgan bo'lsangiz siz tadbirkor emas ekansiz meni pozitsiyam shunaqa bu bo'yicha shunchaki bir vijdonsiz odamman deb hisoblang o'zingizni endi bugun ko'rib o'ylashi mumkinu raqobat degani raqobat degani sen rivojlan men ham rivojlanay deyish bo'lishi ham mumkinda lekin bu rivojlanmasin men rivojlanay deyishi endi nisbatan bir qalbiga qarab qo'yadigan bir masalamikan deb o'ylayman ta'limda monopoliya bo'lishi <laughs> yani, mumkinmi endi tabiiy ba'zi sohalarda tabiiy monopoliya bor sun'iy emas tabiiy monopoliya lekin mutloq yo'q bugun mutloq yo'q bugun yo'q deb hisoblayman ya'ni bugun xohlagan odam universitet ocha ya'ni ta'limda o'sha yetarlicha hujjatlarni joyiga qo'ya olgan odam universitet ochaolyapti xususiy maktab ocholyapti xususiy bog'cha och olyapti bemalol bo'lib qoldi bu narsalarda bugun yo'q lekin tabiiy monopoliyalar bor ya'ni qaysidir sohada bitta odam gigant o'z o'zidan boshqalar ko'rinmay qolgan bu tabiiy monopoliya lekin hozirgi paytda men ta'limda monopoliya yo'q deb hisoblayman faqat xususiy universitetlarni masalasi bir boshqacha ya'ni bugun xususiy universitetlar aslida ko'payadigan bir davr ko'payishi kerak bo'lgan bir davr lekin ularni da raqobati juda tor doirada bo'lib qolyapti man qo'rqmasdan aytishim mumkin bu va'da desa ham bo'ladi qancha ko'p xususiyga imkoniyat bersak shuncha ko'p yutamiz bu aniq narsa mana misol uchun olaylikda ingliz tili o'quv markazlarini ko'raylikda juda ko'pchilik ingliz tili o'quv markazlarida o'qib it sertifikatini oladi ya'ni umumiyda va o'zaro raqobat bor ichlarida raqobat nimaga desa ta'lim sifatiga zo'rroq rezultatli yanada natijali bolalarni chiqarishga harakat qilishadi da. maksimal darajada bizni o'quvchimiz ilt yetti oldi deyishdi maqtanishadi lekin o'ylab qaralsa xususiy universitetlar kelsa biz faqat yutamiz faqat nimaga xususiy universitet qimmat bo'ladi birinchidan bu tabiiy xususiy ta'lim hech qachon arzon bo'lmaydi to'g'ri iloji yo'q bu narsani chunki har bitta narsasi nimaga masalan men ta'limni zo'r qilmoqchimana iloji yo'q men eng yaxshi odamlarni olib kelishim kerak ta'lim bergani bugun xususiy sektorda ishlayotgan odamlarni o'rtacha oyligi o'qituvchi bo'lib ishlayotgan odamlarni o'n milliondan o'ttiz million so'mgacha o'quv markazlari bilan universitetlarda aytayapman ya'ni o'n million o'ttiz million so'mgacha o'rtacha lekin bugun agar mabodo davlat universitetida ishlayotgan odamni oyligi biroz undan ancha pastda endi xususiyga olib kelishi uchun eng zo'r odamni olib keladida va u zo'r odam zo'r dars beradida va xususiyda yana keyingi keyingi yil yana o'quvchi topshirishi uchun sifat zo'r bermasa reklama bo'lmaydi o'z o'zidan endi yana bitta savol paydo bo'ladidao masalan bizni oliygohlarda davlat dasturi asosida fanlar darslar o'tiladi masalan bitta xohlagan oliygohga o'tsangiz aynan o'zini yo'nalishi bo'yicha emas qo'shimcha fanlar ham o'tiladi xususiy oliygohda esa dasturini universitetni o'zi tuzishga to'g'ri keladi ya'ni boshqa ortiqcha fanlarni chiqarib tashlaydida shunaqa demak o'sha davlat dasturi ham o'zgarishga to'g'ri keladi tabiiy bu jarayon tabiiy men oliy ta'lim haqida ko'p uh, bahsli bir masala bor ko'p gapirganmiz bu narsani ba'zilar noto'g'ri tushunib qolibdi ya'ni biz um, ko'p oliy ta'limni tanqid qilamiz tanqid qilish degani yomonlash emas ya'ni oliy yani, ta'lim kerak emas degan ma'noda emas bugungi men vazirni samimiy hurmat qilaman abduqodir toshqulovni o'zgartirishga harakat qilyapti deb hisoblayman xalq ta'limi vazirini ham lekin bitta insonni bu narsa qo'lidan kelmaydi buning uchun o'sha jamiyat o'sha auditoriyani ichi isloh bo'lishi kerak endi bugun yoshlar o'zi nima uchun o'qishga kiryapti shuni hisobga olaylikda orqaga qaytaylik ozgina yoshlar ilm olishlii uchun universitetga kiryaptimi yoki diplom bo'lishligi uchunmi nima uchun unaqa deyapsiz desa diplom olishlik uchun deb hisoblayman men nima uchun bunaqa deyapsiz desangiz ular uchun <laughs> viloyatlarga ozgina chiqingda tashqariga qaysi fakultetda ball past ekan o'shanga topshiraman deydi kirsa bo'ldi ha kirsa bo'ldi u yerda maqsad maqsad birorta zo'r joyga kirib bor unaqa bo'ldilar ham ya'ni bordir yaxshigina bor masalan lekin yana ma'lum hmm. bir qismi bor man o'qishga kirsam bo'ldi o'zi qiziqmagan soha bo'yicha o'zi qiziqmasa ham bali qaysinda past shunga borib ball qaysinda past bo'libdi ekan o'tgan yili qaysinda past bo'lgan ekan buyil shunga topshirsam agar shunaqa bo'laversa masalan o'z o'zidan bu bola o'zi qiziqmagan bir sohaga kirdi qanaqa qilib o'qiydi bitirgandan keyin kim bo'ladi ha bitirgandan keyin kim bo'ladi faqat diplomli odam bo'ladi deb hisoblaymanda ya'ni diplomni o'rni borgan sarin masalan tushib boryapti deyman diplom uchun o'qish kerak emas ilm uchun o'qish kerak shu pozitsiyani yo'qlamoqchimiz ya'ni doim men oliy ta'lim haqida gap ketganda bugungi davlat oliy ta'lim iloji yo'q bir zararni oldini olishga o'xshataman uni muqobilida nima turibdi deyilsa ilmsizlik turibdi bugun baribir oliy ta'limda o'qish kerak ilojimiz yo'q bugungi oliy ta'lim ya'ni xususiy sektor rivojlanadigan bir darajada raqobat qiladigan darajaga kelguncha o'qish kerak keyin undan keyin xususiyga yoppasiga o'tsa bo'lar hozir baribir xususiylar sonog'i kam va ular ko'p odam bo'la olmaydi mana sizni intervyularingizda eshitganmanda masalan oliygohga kirishni oson qilib bitirishni qiyin qilib qo'yish kerak degan ko'p g'oyalarni aytgansiz bizda ham universitetlarda o'qishga kirishni oson qilib o'sha xuddi shu tizimni o'tkazsak bitirayotgan talaba aynan o'zi tanlagan yo'nalish bo'yicha o'sha bir bilimga ega bo'lib chiqib bi o'sha qiynalsa ham besh yil emas olti yil emas qiynalsa ham xuddi shunday qilib shu sistemaga o'tkazsak yaxshi bo'lmaydimi mi? men boshida shunaqa derdim haqiqatdan ya'ni kirishni oson qilish kerak bitirishni qiyin qilish kerak de lekin birinchidan biz bunga tayyor emasmiz yaxshilab o'ylab qaralsa nimaga deyilsa ho'p hozir bugun bir, bir million abituriyent bor hmm. qayerga sig'diramiz birinchi savol hmm. ikkinchi savol eng muhimi mayli sig'dirdik hammasi kirdi endi haqiqatdan u bola bilimi yetmasa kursdan kursga tushadimi yo'qmi bo'lmaydida bizda ya'ni to'g'risi yani yana korrupsiyaga singadi ta'lim bu muammoni qanaqa yo'qotsa bo'ladi birinchi o'rinda o'zi eng zo'r narsa sistemalashtirishni bilaman masalan biz nima qildik bugun najot ta'limdi men sizga qisqacha shu narsani aytib beray men uchun sistema qurish ya'ni tizimlashtirish eng zavqli jarayonda o'zimga yoqadi bugun biz najot ta'limda qilgan narsa shu bo'ldiki har kuni dars bo'ladi masalan bizda bug kurslarimizda masalan bitta bola dasturlashn o'rganmoqchi darslari sakkiz oydan o'n bir oygacha har kuni bo'ladi dushanbadan jumagacha uch parada to'qqizdan ikkigacha har kuni dars tugagandan keyin dars tugagandan keyin avtomatik bolani bolani telegramiga notication keladi bugungi darsda birdan o'ngacha bo'lgan darsni bahola endi agar to'qqiz o'n ball qo'ysa nima uchun a'lo baho qo'yyapsan deydi agar yetti sakkiz qo'ysa nima uchun yaxshi deydi agar oltidan past tushsa baho zudlik bilan sifat nazoratiga eslatma boradi zudlik bilan ya'ni falon guruhdagi falon o'quvchi bugungi darsga uch baho qo'ydi ya'ni olti ball bu uch baho uch baho qo'ydi va sifat nazorat zudlik bilan chiqadi nima muammo agar biz oliy ta'limni to'liq xuddi shunaqa sistema qilsak va sistemani korrupsiyasiz bir jamiyat tizim boshqarsa ta'limdagi muammoni tiq etsa sezdigan darajaga chiqsa keyin qilsa bo'lsa kerak ya'ni buning uchun nima qilinadi deyilsa inson omilini maksimal olib tashlash kerak maksimal darajada muammosi bormi talabani ayta olish kerak bugun korrupsiya bo'ldimi o'sha zahoti ayta olsin masalan yo bugun ustoz kilib dars o'tmadimi o'sha zahoti xabar bera olsin bu endi baribir biz bilmagan muammolari bordir oliy ta'limda lekin oliy ta'limni isloh qilishlik uchun eng katta yo'l bu xususiyga juda katta urg'u berish maksimal darajada xususiyni ko'paytirish men shunaqa deb bilaman o'z o'zidan birinchidan oliy ta'limlarga bo'lgan bosim kamayadi ikkinchidan haqiqiy raqobat muhiti paydo bo'ladi haqiqiy raqobat muhiti va xususiylar uchun reputatsiya o'ta muhim o'ta va ta'lim sifatini maksimal yaxshilashadi ular hmm. maksimal darajada ya'ni kadrlar masalasini biz taxchiligini yo'qotamiz buning uchun xususiyga shunchaki tegilmasa bo'ldi aslida ya'ni kerakli hujjatlar talab qilinsada ko'p boshi og'ritilmasa bo'ldi va hozirgi hmm. paytda xususiy shunaqa ya'ni birov oshiqcha man bugun xususiy sektorda o'tirgan inson sifatida aytaman bitta odam eshigimizni taqillatib nima qilyapsan degan yo'q ya'ni faqat qonuna qonundan chiqmasangiz birov siz bilan haqiqatdan ish yo'q bugun mana shunaqa yoshlar bor bilimi kuchli ma'lum bir mutaxassislik bo'yicha o'zini salohiyati kuchli ish boshqara oladi lekin ularda diplom yo'q va aksincha bir nechta universitetni tamomlagan yoshlar bor diplomi ko'p ular o'z sohasini kuchli mutaxassis emas xuddi shunday holatda jamiyat uchun ular qaysi biri foydali diplomiga qarab ishga olishdan ko'ra uni bilimiga qarab ishga olishni joriy etish jamiyat uchun foydaliroq emasmi degan bir savol ham paydo bo'ladida ho'p men bir xususiy sektor vakili sifatida rahbar <laughs> o'aoq aytaman bizda bir <laughs> yuz yigirmadan oshiq odam ishlaydi ayni paytda va birorta <laughs> odamni diplomini so'ramaganmiz <laughs> sizda shunaqa aynan nafaqat menda endi keling men o'zimni yoqqan shunaqa aytsam sizga biz <mazal> alohida bir tadbirkorlar klubimiz bor yosh tadbirkorlar klubi u yerda o'n beshga yaqin tadbirkor bor biz bu bo'yicha juda ko'p gaplashganmiz va men bilgan odamlarni birortasi ya'ni xususiy sektor umuman diplom so'ramaydi bugungi kunda umuman ular li, ular uchun mana men uchun kim muhim aytaymi oldimga eshigimni taqillatib kelib meni muammoyimni bilib va muammoyimga aniq taklif bera olgan muhim yoki qo'lida aniq portfoliyosi bor meni qo'limdan aniq bunaqa ish keladi ya'ni bu degani oliy ta'lim kerak emas degani emas yana shuni yani, tushuntiraman bu oliy ta'lim kerak emas degani emas diplomlik muhimamasligi tushuntirilmoqchi ya'ni qo'lidan ish kelishligi tushuntirilmoqchi bu yerda ya'ni maqsadim shunaqa bo'lyapti bugun oliy ta'lim kerak ilojimiz yo'q lekin maqsad diplom bo'lmasligi kerak agar maqsad lekin eng ming afsuski maqsad diplom bo'lib qolyapti bugun ko'p juda ko'p yoshlarda diplom o'sha joy o'qiyotgan joyga foyda bermasligini ham biladi ba'zi bolalarda man shunchaki vaqt o'tkazyapman deydi yoki korrupsiya bilan yopayotganini ham biladi ota onam aytyaptida deydi diplom o'z vaqtida o'ylayman nima sabab sabab bo'ldi bizga bu narsaga balki o'z vaqtida o'sha sssr davrida diplom juda muhim bo'lgandir yoki o'tish davrida muhim bo'lgandir lekin bugun it sohasi aynan xususiy sektor tugul davlat sektori ham diplom so'ramay qo'ygan chunki mutaxassis yetishmaydi chunki mutaxassis yetishmaydi diplomli ish qilaolmaydi muammo shunda endi nafaqat it boshqa sohada ka ham xuddi shunaqa qilish kerak bu endi o'z o'zidan balkim kirib kelar lekin ba'zi bir sohalar bor oliy ta'limni yuzda yuz kerak lekin hmm. masalan tibbiyot yuridika sohalarida bu narsalarda hech qanaqa cheklab bo'lmaydi lekin ba'zi bir sohalar bor haqiqatdan buning uchun oliy ta'lim kerakdir lekin ma'lum bir darajadagi ilm bilan ham siz nimadir qila olasiz axborot texnologiyalari sohasi yigirma birinchi asrni asosiy mezoni demak aynan shu soha barcha o'sha uh, sohalarga kirib borgan bizda aynan o'sha uh, it sohasida mutaxassislar juda kerak to'g'rimi bizda mana maktab darsliklarida man bilishimcha dasturlash tili yo'q da, maktab darsliklarida bilmadim hozir uh, yaqinda kiritmagan bo'lsa bizda oldingi dasturlash bu yildan bor bu yildan bu yildan nafaqat dasturlash balki uh, smm grafik dizaynlarni ko uh ham qo'shishgan bu yilga aynan o'zi uh, darslik bo'yicha bizga xalq ta'limini maxsus bo'limi telefon qilgan edi ya'ni kitoblar <tihal> tayyorlaydigan bo'lim man o'zimizni videolaridan ruxsat so'rashdi işte bizni youtubega joylagan videolarimiz ishlatilsa mumkinmi ya'ni sizlar muallif so'ramaysizlarmi bizdan deb ya'ni bu yaxshi jarayon deb bildim ya'ni bugungi trenddagi bir ma'lum bir narsalarni qo'shishdi muammo qo'shishda emas muammo o'sha narsani o'rgatishda ya'ni muammoni u tarafi ham bor hop o'quv bu narsa qo'shilaveradi lekin o'rgatadigan odam bormi o'sha savolga cevap... javob topadigan odam kerak bizga hali iloji yo'q baribir yana masala oylik maoshlar taqalaveradi qachon biz ta'limni isloh qilamiz deyilsa eng zo'r kadrlar o'sha joyga borsa isloh qilamiz eng zo'r kadrlar ta'limga qachon boradi desa oylik maoshu uchun yuqori bo'lishi kerak davlat rahbarini o'zi ham shaxsan ko'p marotaba aytdi ya'ni men maktabdai o'qituvchilarni oyligi ming dollarga chiqaraman degan ma'noda balkim shu kunlarga kelgandan keyin o'zgarar ya'ni bugun endi endi odamlar maktabga ishga kirishli uchun o'chirib turar ya'ni navbatda turar bu qachondir kelar lekin hali kelmadi yana bir yo'li bor balki xalq ta'limi vazirligi bu haqida o'ylayotgandir ham ya'ni eng yaxshi professional ustozlar tarafidan o'sha har bitta sakkizinchi sinf to'qqizinchi sinfda misol uchun yo yettinchi sinfni darsliklari video dars qilib platformaga joylash bola bugun ustozni yaxshi o'rgan olmadimi eng kamida platformaga kirib mutlaq bepul o'sha darsni ko'ra olsin bu narsani qilish imkoniyati bo'lgan narsa bu qiyin emas ya'ni eng zo'r mutaxassis toshkentda borda bugun yoki okay, amerikada tursa ham o'zbekda aniq o'quv rejani bersangiz mana shuni video dars qilib yozib bersangiz qilib bera oladi balkim bu haqida xalq ha ta'limi vazirligi o'ylayotgandir balki qilayotgandir lekin agar qilmagan bo'lsa shuni tavsiya qilgan bo'lardim imkoniyati bor ya'ni sifatli ta'limni hamma tomonlama qilsa Mua -mua bo'ladi muammo bor lekin yana Mua -mua e, bitta muammo bor o'sha har bitta maktab internet bilan yuzda yuz ulangan bo'lishi kerak ya'ni sifatli internet bilan to'xtovsiz internet bilan raqamlashtirmas ekanmiz hamma narsani aniq tizimlashtirmas ekanmiz inson omilini maksimal olib tashlamas ekanmiz muammo paydo ekan aynan masalan sizni uh, o'quv markazingizda mutaxassislar yetishtirib chiqarasizlar <laughs> o'zini sohasini yaxshi biladigan bolalar <laughs> ular o'zida ishni deylik o'zbekistondan emas xorijdan taklif tushdi xorijga ketyapti tabiiy hammani o'zi xohlagan joyga ishlash huquqia ega o'sha uşa... o'zi bor xohlagan joyda yashash huquqiga ega biz mana shunaqa kuchli mutaxassislarni tayyorlab yetkazib beryapmiz ular boshqa davlatga borib xizmat qilib o'sha davlatni rivojlanishiga hissa qo'shyapti xuddi mana shu muammoni ham borda bizda masalan ular taklif qiladigan o'sha maoshni ular taklif qiladigan sharoitni o'zbekiston yaratib bera beromasligmiz ham borku yo bugun hozir ular chet elda ishlayotganiga faqat xursand bo'lishimiz kerak bugun nimaga u juda katta pul olib keladi tasavvur qiling bitta bola rossiyaga ketib to'rt yuz dollar topmasin qora mehnatdan it orqali uyda turib ming dollar topsin men bugun juda ko'p yoshlarda bilaman uyda o'tirib chet el kompaniyasida onlayn ishlaydi oylik maoshi ming ikki ming dollar atrofida deylik ular o'sha yerda yashaydi o'sha o'sha kompaniyani rivojlanishiga hissa qo'shyapti bu bizga emas u davlatga foyda emasmi to'g'ri hozircha shunaqa lekin bu vaziyat bir kun kelib o'zgaradi qachon deyilsa bizda ham o'sha sfera shakllanishi kerak avval bugun ular ishlayapti to'g'rimi endi ular tajriba boshlaadi umuman keling bitta statistikani aytay sizga dunyo bo'yicha unicorn kompaniyalar ya'ni o'zini aylanmasi bir milliard dollardan oshgan kompaniyalar start hisob kitob olinsa ularni o'rtacha yoshi o'ttiz sakkiz qirq ikki yoshga to'g'ri kelar ekan ya'ni men nima demoqchiman o'sha yosh yigit qizlarni o'sha chet el kompaniyasda ishlayotgani bizga hozir foydali va bir kun ertaga u o'zini tajribasi bilan vataniga qaytadi qaytishiga ishonasiz <laughs> baribir vatan qaytadi qaytadi men qaytadi deb hisoblayman biz o'shalarni ketishdan oldin oldini olishni imkoniyatimiz hozir yo'qmi yo'q hozir yo'q deb hisoblayman qiyin masala uning uchun o'sha eko tuzim shakllanishi kerak faqatgina bugun Uh, it park haqiqatdan yaratgan imkoniyat boshqa davlatlarda juda kam deb hisoblayman ko'pchilik aytadi bu fikrni ya'ni shaxsan men emas bu haligi qaysidir ma'noda nima qo'yish ham ya'ni haqiqatdan bugun it parki yaratib bergan umuman davlatda it park uchun rezidentlarga yaratib bergan imkoniyat haqiqatdan zo'r ya'ni har qanaqa soliqni olib tashlaydi sizdan yetti foizmi umumiy aylan beradigan be, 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 narsangiz bor yetti foizmi solig'ingiz bor bu umumiy hech qanaqa solig'ingiz yo'q tasavvur qiling har tomonlama hatto bojlari olib tashlab beradi siz uchun kirayotganda ya'ni hamma imkoniyat qilib Kal berilyapti qilaman desangiz imkoniyat bor lekin eko tizim shakllanishi kerak uning uchun ya'ni o'sha startapni qabul qiladiga auditoriyasizda bo'lishi kerak birinchi o'rinda odamlar internet elektr degan muammosi bo'lmasligi kerak bu jamiyatni muammolarida ya'ni bular avval hal bo'lishi kerak va odamlar internetdan kommunikatsiya vositalaridan zo'r foydalanishi kerak haqiqatdan faqat telegramni o'zidan emas haqiqatdan zo'r foydalanish kerak ya'ni muhit paydo bo'lgandagina startaplar paydo bo'ladi bugun startuplar yo'q emas startuplar chiqib kelyapti borgan sari bo'lyapti biz istagan narsa ham lekin muammo nima nimadasa asosiy ishini qilayotgan odamlar chet elda haliham chet eldagi o'zbeklar everest biz intilayotgan ilm cho'qqisi hop bugun uy joy qildingiz mashina qildingiz hop nima nima bo'ladi sizdan avvalgilar ham shu ishni qilib kelganku ular o'zidan keyin nimadir nom qoldira oldimi ularda kimdir eslaydimi keyin maktabni bitirayotgan yoshlarimiz oliygohga kirish uchun repetitorga boryapti ya'ni repetitorga ehtiyoj sezyapti bu yerda muammo o'sha maktabda o'tiladigan darsdan o'zi talaba bilim olmaganligimi o'zi sababmi yoki unga yetarlicha o'qituvchi dars bera olmayaptimi ya'ni haqiqatdan o'qisi kelib menga shunaqa savol edi ya'ni yig'lab kelib mani o'qishga haqqim yo'qmi deb so'radi mendan hayron bo'ldim nima nima deyapti deyman qarasam yig'layapti ya'ni talaba deylik fizikadan birorta formulani yodlaydi yoki masalan neyutonni qonunini xuddi she'r yodlaganday yodlab aytib beradi lekin u hayotda qayerga qanday qo'llanilishini bilmaydi ya'ni amaliy tasavvur yo'q har qanaqa imtiyoz ta'limda o'tirish kerak o'zi umuman nima uchun birovga kimgadir imtiyoz berish kerak